Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Siz yana Vulqon Universal Drabilkalarning YouTube'dagi rasmiy kanalidasiz. Do'stlar, mana qo'ylarimizni yunglarini olib, yengilligini qilib qo'ydik. Ko'rib ko'z quvnaydigan, etiga sig'maydigan bo'lib juda chiroyli semiribdi. Ko'rib turganlaringizdek, kamerani qanaqa olib beryapti, qanaqa yo'q. Natijalarimiz kutganimizdan da a'lo. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Mana qo'ylarni qarang azizlar, dumbalarini qarang. Dumbani qarang, dumbani. Mashalloh. Shunchalik dumbalarni solib juda dahshat semiribdi, ko'z tegmasin. Mana hammasini yungini olib yaltiratib qo'ydik. Endi ertalab bitta yuvib chiroyli qilib tarab yuboramiz. Azizlar, video qisqaroq bo'ladi sizlar uchun. 2200 so'mga tushadigan yev retseptini taklif qilmoqchiman. Ya'niki xo'sh, masalan, kichkina qo'zi boqmoqchi bo'lgan yoki boladan ajralgan sog'liq boqmoqchi bo'lgan akalarimizga effekti juda yaxshi bo'ladi. Xo'sh, hozir bo'lmasa yemni tayyorlab, qo'ylarimizga bir taklif qilib ko'ramiz. Qanaqa edi, qanaqa yo'q, o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Qaranglar, qo'ylarni semirganini qarang, terisiga sig'mayapti, dumbalarini qarang. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Bo'lmasa like bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar. Yemimizni tayyorlashni boshladik. Xo'sh, aziz do'stlar, mana bo'lmasa har doimgidek ish joyimizga keldik. Mana ko'rib turgan narsalaring nima ekan deb hayron bo'layotgan bo'lishlaringiz mumkin. Yaqinroqdan ko'rsatdim, mana o'zingizlar anglaganlaringdek bu semichka. Semichkani elevatordan o'tgani. Xo'sh, elevatordan o'tgan semichka ko'pi puch bo'ladi. Ya'ni hashak o'rnida bersa bo'laveradi. Baribir ichida mag'izlari puch holida bo'lsa ham, ichida baribir mag'izi qolgan effekti bo'ladi ozmoz bo'lsa-da. Mana 1 kilo semichka. Endi men sizlarga sal ko'paytirib ko'rsatib beryapman, 1 kiloga emas, ko'proq. Xo'p, shu chiqqan mahsulot kilosiga keyin bo'lib sizlarga qanchadan tushganligini hisoblab beraman. 1 kilo semichkani elevatordan o'tgan varianti. 1 kilosi 900 so'm. Endi bunga bilganlar, nomini bilganlar kommentariyada yozib ketinglar. Bu Jizzaxli, Sirdaryoli akalarimiz, Voha tomonidagi akalarimiz bilishadi. Mashar bilan bug'doy aralashmasi. Bu esa o'sha garoh kepagi, urug'lar aralashib ketgan ekan. Bu safar qopimizdan shunaqa chiqdi. Mana har xil urug'lar bilan aralashgani. Ya'ni 200 gram mashar bilan bug'doy aralashmasi, 200 gram garoh kepagi. Endi buni aralashtiramiz. Yani o'zim olyapman videoni. Kamchiliklar uchun ma'zur tutasizlar, mana aralashtiramiz. Endi meshalga solgani arzimaydi. Shuning uchun qo'lda aralashtirib qo'ylarimizga beramiz. Endi hozir bu 1 kilo 400 bo'ldi. 1 kilo 400. 2200 so'mga tushdi hozir. Mana shu o'zim hisoblab chiqdim. O'zimiz sotayotgan narx bo'yicha 2200 so'mga tushdi. 1 kilo 400. Hop, yemimiz. Endi buni hozir qo'ylarimizga qorni och, oxirlarini bo'shatib qo'yibdi. Taqdim etamiz, qanaqa ishtaha bilan yerkin. Mana buni birinchi eksperiment qilyapman. Hozir o'zingiz ko'rasiz. Bu semichka yengil bo'ladi, shuning uchun hajmi ko'p. Hozir mana ikkala oxirga ozginadan soldik. Qani, qanaqa ishtaha bilan yedi? Sal changidi, sababi garoh kepagimiz bor. Mana ko'rib turganlaringdek, yaxshi ishtaha bilan yeyapti. Mana hech qaysi bosh tortib chekkada turgani yo'q. Bu tomonga qo'ylar ham yaxshi ishtaha bilan yeyapti. Endi harakat qilinglar, izlaninglar. Bu semichka, hammamiz atrofimizda bu ish bilan shug'ullanadigan akalarimiz ko'p. Nafaqat semichka, moshmi, qizilloviya, oqloviya. Masalan, yer yong'oq sezonida yer yong'oqni mana bu jumayib qolgan puchlari bo'ladi. Har xil variant ko'p. Yaqinda sizlar uchun yana bir yangi ideya o'ylab qo'ydim. Hozir bir joydan gaplashdik, Samarqand tomonidan o'xshab turibdi. Inshaalloh uni ham bir namoyish qilib beraman. Bugun videomiz qisqacha bo'ladi.
Like'larni ayamaymiz. Azizlar, bizga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Shunda biz chiqarayotgan videoni birinchilardan bo'lib ko'rib olishingiz mumkin. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, juda foydali, yaxshi videolar chiqyapti. İnşallah 2-3 gün orasida yana bir akamizni fermalarga tashrif buyuramiz. Bomba video bo'ladi. Sizlar uchun yangiliklarni izlashda davom etamiz. Bizga obuna bo'ling. Videodagi xato, kamchilik, nuqsonlar uchun ming bor uzr so'raymiz. Sog' salomat bo'linglar.